Assalomu alaykum bolasini bolim deganlar. Assalomu alaykum qizimni erga beraman, to'y ko'raman deb tinim bilmay yelib yugurib yurgan ota-onalar. Yoshlar telekanalida rostini ayting tereshovsa. Azizlar, menga afsuski oxirgi payt ba'zi bir internetdagi lavhalar ko'nglimizni xira qilyapti. Ba'zi qaynanalarning keliniga bo'lgan munosabati, hali kelin bo'lmagan keliniga bo'lgan munosabati ham haqiqatan aytganda lol qoldiryapti meni. Kuni kecha internet tarmoqlarida bir qancha videolar shov-shuv bo'ldi. Kuyov sarpa tanlash jarayoni. Men farzandimga uni olib bermoqchi edim. Meni o'g'lim mana bu kiyimga loyiq. Nimalar olib kelyapsiz? Bu mavzu yangilik emas. Bugungi kunda aynan bizning jamiyatimizda urchigan mavzu. Haqiqatan ham qaynalarimiz biroz qaynalik maqomiga ega bo'lgandan keyin qaynalar mana shunday bo'lish kerak degan majburiyatni o'zlariga singdirib olishadi. Keling, navbatni lavhaga bersak. Marhamat. Ne olmaymış? Ben oğlumga polis tekizmeyen oğlumga. Ben oğlumga şuna kalarga arzıydı. Oğlum şuna arzıydı. Şu anca yakışılardan kursattın. Erkek kel baba 8'e 9'e bozun narkı. Erkek kişi üstün bana da. Oya karayın bu muydu? Mayla uydu. Mol kollarımda bozun. Siz çıkıp lazım işte o vereyim onge. Lazım işte o kisi arzıydı. Uruşmayın oğlum. Çünkü size fikri diyor. Yakşı kastımlarınızı yöneke. Mayla alın. Oğlum mayla. Maksat. Ordiniz mi kuda? Maksat deme kim geçeyim mi? Kuda dişke bir yolama size. Uruşmayın kudalarım bile uruşmayın. O kare oya kare bu bir dazgini erkeği böyledi. Müzik böyledi dazgini insan. Kastırayım o şeyle kotsa. Yürü bana. Ama çıkın. Mayla korun şu toy buzul gitmezsin kuda. Qolim bor, mashinam bor, do'konlarim bor. Masaqa baho, qimmatbaho qizlarga olmoqchi edim. Sizni qizingiz olib qoldim. Quda deshga uyalamasiz bilan. Qilaman qo'limdan kelganicha. Kelganicha qilaman. Mol qoramayapman, odam olyapman, qiz olyapman. Olib beraman. Qizim ham tiyatr qizlarni yapti. Ko'zim usta katta qilgan o'g'lim. Niyatim bu oladi. Qizim bor, qizlarni ham otalini yaxshi. Zato mazajon, qilgan joy xursand. O'zim men kelganimga xursand. Qizlar Achinarli holat molimni sotaman, bor mulkimni tikaman deb qizini himoyalayotgan xokisor onaga achinamiz haqiqatan ham. Bechora qiz tuqqanligi aybdordek har doim shunaqa o'rinda tutiladi. O'g'il dunyoga keltirganlar go'yoki ular ustidan hukm o'tkazish haqqi bordek. Masala meni uyimga sovchi keldi. Keyin mebel olib beras, italyanski. Men aytdim, opa, eshitib o'tirdim, opajon. Xo'p. Shu bilan mali qizim baxtli qila olmaydimiz o'g'lingiz dedim. Keyin birinchidan, mal, masalan, otasi o'stiryapman. Hozirgi jamiyatimizda juda ham ko'p otasi o'stiradigan ayollar ko'p. Kimidir qurbi yetadi, kimidir yetmaydi. Hamal orzu-havasi bor, lekin men aytdim, men qizimni 20 yil voyaga yetkazdim. Siz hozir mebeldan so'rayapsiz. Undan ko'ra olib bermoya qo'ya qolay. Menga qizimga baxti kerak. Menga mebel ham kerak emas, mashinangiz kerak emas dedim. Xudoga shukr, Allohga shukr, iymonli kelsa e'tiqod bo'lsin. Insof bo'lsin. To'g'rimi? Mana bular ham to'ppa-to'r aytdilar. Hozirgi jamiyatimizda erkaklarning burchi bu mebel olib berish. Nima uchun?
Mebel kız bala obardımı, oje erkek hesablamaydı. Bu mani fikrim. Onası soruyordu. Endi bu birinciden terbiyege bağlı. Kaçondan maddiyat baktını tamiller berezgen nasıl bulup mikrosofki kimiyim ben bu? Yo, bu bala. Bala'lik programmasından çıkmayan hali. Hali godek, onasının arkasında durdu ku. Bu bala'nın özünü müstakil fikri yok. Hali hayatta dayanmış. Hali uylanışka dayanmış. Doğru mu ki? Ya bu yeti uzun mandaj uylanış. Uylanışka dayanmış bu bala. Müstakil fikri yok birinciden. Doğru değil. Erteki kimliğe balası baştan halet şu mümkün. O balanın uzundan kep çıkardı diye bari ota-onası bunu o'rgatgan deb o'ylamayman ben. Ota-ona ish qilyapti. Aytmaydimi, to'xta bola nima bo'lsa, ota-ona o'zi yo'q, demak ona. Ishoning, Abduvosit aka, men ko'p oilalarni ko'rganman. Manaman degan otalar qattiq qo'l mushtini stolning ustiga, dasturxonning ustiga bir urib gapini o'tkazadigan otalar to'y hasham, tog'ora va ayollarni dipti dipsiga kelganda indamasdan ayollarini orqasiga berkinib olishadi. Bu borada adajonisi siz tushunmaysiz. Ayollarni ishiga aralashmay turing deb qaynonalar kinoya qilishadi. Ki yomon qaynonalar qayerdan kelyapti degan savol bor. Ajrimimiz yil yakunigacha hali katta prognoz beradi, chunki 34 mingta ajrim bo'lgan bo'lsa, 34 ming oilada hech bo'lmaganda qaynona bo'lganki shu oilada. Şu ailanı yaraştırış kaynananın vazifesi bu mu gəmi? Şu ailanı başqarış kaynananın vazifesi bu mu gəmi? Nima üçün 34 mingta yosh ajrashib yapdı? Mayli onu malum bir faizi farzandsizlik tufayli ajrashib etgan ekan. Lekin qolganlarning hammasida farzandlar bor ekan va 24 mingta farzand borligini mən statistikasını o'rganib chiqdim. Hech qanaqangi bir o'zbekchilik me'yoriga to'g'ri kelmayapti-da. O'sha uyda o'tirib qolgan qaynonalar bo'lyapti-da. Masalan, men so'rayman, uy bekasi bilan uyda o'tiraman. Xo'p, nima qiladi ertadan kechgacha qaynona? Uyda uni qat'iy kun tartibi bo'lmasa, uni o'zini ustida ishlashi bo'lmasa, o'zini bir dunyosini bir chiroyli qilib tarbiya qilish bo'lmasa, qaynonalikka tayyorgarlik ko'rish jarayonini hech bo'lmasa qalban his qilmasa, u nima qiladi? Ertaga kelgan kelinga ham xo'jayinlik qiladi. Oila ikkita odamdan iborat. Oila o'sha qurilmasi er va xotindan iborat. Qolganlar oila a'zolari hisoblanadi. Qaynona 45 yoshdan uyog'iga ur klimaks davri boshlanadi. Xohlasa, xohlamasa bu organizm bu. Bu asab tizimiga ta'sir qiladi, his emotsional holatiga va hokazoga. Shu yerda bitta jarayonga ko'zim tushdi. U farzandini qornida ko'tarib yurgan paytda birinchi shaxs ona edi. Men unga hiç qanday e'tirozim yok. Lekin roller almashadi-ku. İnsan bir umr şu onaligi demez. O ona bo'ladi, buvi bo'ladi, qaynona bo'ladi, xola bo'ladi. Ama rolini bajarishi mumkin. Lekin aynan qaynona shaxsini birinchi o'ringa o'ta qo'yganda, baland qo'yganda o'g'il yo oxirgi o'ringa tushib qolish kerak yoki kelin tushib qolish kerak. Va holanki shaxslar aro munosabatlarda mana shu ikkita odam o'rtasiga aralashgan odam xato qiladi. Ajrashishlarning asosiy sababi ham uchinchi shaxslar bo'lib chiqyapti-da. Qaynsingil, qaynigachi, ovsinlar, qaynana, qizning onalari bularni men nima deydi? Bular alohida nimalar emas, bular ham aralashyapti. Shuning uchun ham ajrimimiz baland. O'g'lim yo'q, menda ikkita qiz, lekin men har doim shu narsani nima qilganman, hech qachon qizlarni hayotiga aralashmaslik. Qizam, o'g'lam farzand qiladi. Agar siz faqat qizga tarbiya berib qarang, men tahlillarni ko'rib chiqaman, qizlarga juda ham yaxshi tarbiya beradi ona, chunki biladi ertaga birovning xonadoniga boradi. Lekin o'g'illarchi? O'g'illarning tarbiyasi qanaqa bo'lyapti? Tarbiyada juda katta bo'shliq bor. Ona aytadiki, bu deydi, uylanadi, shu yerda qoladi, bo'ldi. Uni shaxsiy mas'uliyati yo'q. Oila qurish oldidagi mas'uliyati yo'q. Shuning uchun ham to'rtta bolasi bilan ajrashsa ham, onam nima desa shu deb turibdi-da. Tey ko'rgan bo'lish kerak deydi. Tey ko'rgan onalarda bunaqa narsa chiqmaydi. Bu xotin ayolni o'zi hayotsiz narsa bu xatoligidan katta bo'lgan, shu endi xatoligini boshqalarning alamini oladi. Ana mahallamizda kechagida to'y bo'ldi. Bitta ota qolovul, ona hamshira bo'lib ishlaydi. To'y chiroyli o'tdi. Mana o'sha yerda o'sha hozir mana aytamizni qaynonani yo'ma qaynonani. Uyni mebelini hammasini kuyov bilan o'zi qildi. Hammasini. Keyin o'zimizni barakamizdan o'zimiz ko'chaga tashib olamiz. Sababiki ozi xovos qilib pulni sochib olamiz. Mana o'shalar potaqa qildi. Kelganda ota bobomiz dovi degan o'sha sindirilgan patir, magiz shu to'shaga olib chiqdi, ko'rdik, bo'ldi, potaq bo'ldi, bildik. Hozir qanaqa bo'lyapti potaqa? Potaqa bo'yotida hammasini olib ketib, kolobkalarga solib, uni xavjatlar mana kolobkaga soladi, uni olib kelgandan keyin oladi, ertaga musorga tashlaydi. O'sha ota bobomiz qilgan ishini qilib, o'sha bitta qo'yib berib, bir qop
gurçi bir bu kap onu bu filan yakını bilsek, tuğdan ki bu var iki ay bir şeyden işletirdi o zaman. O zaman bana geldi, o şey pülge, o şey koy gelirdi. Eslesek, mebeline, yani uy cihazlarına kelin taraftan olib kelinardi. Hozirgi kunda bu narsa kuyov tarafdan amalga oshirishi urf bo'lgan va ko'pincha mahallalardan ham ko'chadan ham eshitamiz qaynonalar lekin bu narsaga o'rganisha olmayapti. Ya'ni janjal chiqishi bilanoq sen meni uyimga nimang bilan keldingki, seni ota-onang nima qilib qo'ydiki degan rokachlarni menimcha o'zingiz ham sizlar ham barchangiz eshitgandirsiz. Hamma mebellarni qilib qo'yganingizdan keyin kelin kelgandan keyin o'sha kelin o'sha narsani o'zimniki deb qabul qila olmas ekanda. Qanaqadir g'alati bo'lib turgandan keyin bu yoqdan qaynana boshlaydilar gaplarni. Mana shunaqa ajrashib ketganlarman ko'p ko'rdim. Endi qarang shu mebel shu joyida qoldi. Hamma narsa qoldi, kelin ketdi. Endi qaynana boshqa sovchilikka borib yuribdi. Nima demoqchisiz bu gapingiz bilan? Qiz tomonga buyursin deyotganim yo'q. Mayli, ikkalasi kelishib qilish kerak bu narsani. Ikkalasi hatto bir xillari spalini olsa, bittasi stenkasini olardi-da. Hozir hammasini ko'plar ko'rayapti. Erkalaversin. Nega erkak kishi foydalanadigan ayol kishi. Hozir endi qaynanalarimiz hozir o'zi qaynanalikka tayyor emasdi. O'zligi yosh hozir bular. Oldingilar tayyor bo'lganmi? Oldin bo'lgan. Oldin 36 yoshida ham qaynona bo'lgan ayollar haqida eshitganmiz. Endi qarang, bo'lgan. Lekin o'shalarning tarbiyasi yaxshi bo'lganda. Aynan menda 2 o'g'il farzand bor, qiz farzandim yo'q. Allohga beyada shukr, hozir katta o'g'limni unashtirdim. Kelin tomon qilish kerak deb o'ylamayman. Chunki tili yo'q, zaboni yo'q qusham. Modasini olib kelish uchun o'zi tishidi. Şu tumshug'ida xashak yig'ib kelib uy quradi. Nega? Undan qoladigan zurriyot uniki. Erkakda mas'uliyat. Unashtirgan o'g'lingiz mebelni kim qoladi ham bo'ldi. Men o'zim qilaman hammasini, ya'ni o'g'lim qiladi. Xo'p, keyin ertaga kelin kelgandan keyin sen nima qilgansan deyish mumkinmi? Hali u narsa haqida o'ylab ham ko'rmadim. Chunki ayol kishi uchun bolalarining vaqti birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Masalan, men unashtirmoqchi bo'lgan qizni birinchi o'zim sevib qoldim. Qaysi ma'noda yuragim jizilladi. Hozir ham uni sog'inaman. Tezroq olib kelgim kelyapti. Insonning o'ziga bog'liq bu narsa. Agar to'ydan oldin qandaydir bir qarshilik, qandaydir bir nafs ustun bo'ladigan bo'lsa, siz aytgan voqealar bo'lishi mumkin. Hali tajribaga ega emasman. Lekin men kelinimdan nimadir umidvor ham emasman. Chunki student o'qiyapti, shuncha yoshga 19 yoshga kirgizdi, ota-ona kontrakt to'lab 2-chi kursga borib qo'ydi. Lekin ertaga u universitetni tamomlagandan keyin oyligi yoki uni o'qigan ilmidan topayotgan nima deydi? Moddiy tomonlari yoki tug'ayotgan farzandlari meniki bo'ladi-ku. Meni zurriyotlarim u qanaq qilib? Endi hammayam siz shunaqa o'ylaysiz. Mayli, Xudoya shunaqa bo'lsin. Shunaqa qaynonalarimiz bor. Hamma narsani bo'yiniga olib sovchilikka borishadi. Biz ko'p ko'rganmiz bu shunaqa narsalarni. Voy aynanib ketdi qiz bo'ldi menga. To'ygacha to'n bichib, to'ydan keyin kapan bichadi. Qareyki, kapan bichganda qanaqa bo'ladi? Er xotin urushgandan keyin chetga chiqib olishadi. Rol tugab qoladi. Shu uchun aytadi, qush uyasida ko'rganini qiladi. Mani onamda ikkita kelini bo'lsa, ikkala kelinni ham o'zi o'qitganlar, balki biz ham onamizdan ko'rganligimiz uchun dunyo qarashimiz boshqachadir. Qizlarga nisbatan. Qush uyasida ko'radi degan fikrga inkor qilmasa bir narsa aytaman. Mutlaqo 17, 18, 19 yil boshqa joyda yashagan, boshqa atmosferada yashagan qiz boshqa atmosferaga tushgandan keyin hech narsani qizg'anmasligi mumkin. Hamma narsa ideal bo'lishi mumkin, lekin 2 marta ortiqcha qizni olib, ya'ni o'sha kelinni, xotinni olib yuring jonimda o'kirib ketsa, qaynonani qarashi o'zgarishi mumkin, qizg'anib bo'lsa. O'zgaradi. O'shandan boshlanishi ham mumkin. Qaynonaga vaqti kelsa o'g'lini qizg'anishadi. O'zlariga kelin emas, ba'zilari qul sotib olyapman ham deb o'ylashadi. Nimadir nizo chiqsa, to'yga biz shuncha xarajat qilganmiz. To'ylarni dabdabasini ko'rsangiz, xijolatdan sochingiz oqarib ketishi mumkin. Baliq tugur, tirik baliq ham dasturxonning ustida bor to'ylar bo'lyapti. Qaniydi mana shu dabdaba, qaniydi mana shu dabdaba bolalarni baxti uchun bo'lganida. Qimmat kiyim oldirmoqchi bo'lgan anu qiz tuqqan onani eziyotgan qaynona eng birinchi o'rinda 1000 dollardan oshiq kiyimda turgan bo'ladi o'sha yerda. Qaysi nafs bilan buni qabul qila oladi mahalan? Bu yerda bir narsani tushuninglar-da. Mana amaldorni ham ko'rdik. Katta amalda ishlaydigan odam ham borib, o'g'lini o'ylatib o'tganda mebelni bozor zakaz qilib ketib, erkak kishi
Ayol kişimiz erkek çıkıp gitken, kiye kudret onu bağ obergen. Babı bu acıvımdan tügedi. Bu bitten az. Kiye bana hazır etuamızı obersin koysun. Bu aşıda mebel telledi mi, yobanızın telledi mi, batakı bugün bu seyem, bu tuyduken nasemez. Şartta olan üzüş gerek bu oldu. Sebabı ki, sebabı, kız bana nasen iş kıyın. Kız bana uzat kendiniz kıyın, o kız bana bu kıymiydi. O bana ki onsan, öyle yengil olmuşaydı. Ben de başka, mahallede acımla meselelerde kurganımızı bize mahal dönmüyordum. O kız bana iş kıyın. O kibarla ki iş bulamaz, hazır kızını kop. Sen bu mesin başına uylam ki tuttun, sana sen ağırla bugün. Başka bugün, kendini ayıcan, edecan, kıgındı, bıkını yıkıp, kıgındı, işini bitir. Gapirgan xo'p bo'ladi deganda bilib ishini qilgan deb gapiramiz. Lekin kelinlarimiz ham bor. Shu narsaga teskari qaraydigan. Mana hozir mebel to'g'risida gap ketyapti, mebel qissa qo'ysin. Bir narsa bor. Qo'li yetsa qiladi. Qo'li yetmasa qilmaydi. Spalnisini evi olsa, kuyov tomon olsa. Jiloyini quda tomon olyapti. O'rtada bo'yapti. Menga afsuski ba'zilar mana shu dabdabalar uchun keraksiz darajada dabdabalar uchun kreditga olib, qarzga botib, kelin hattoki tushgan uyidan ham bosh olib ketishini ko'ryapmiz. Nima sababdan? Chunki kreditni to'lash kerak, uyni sotib yuborishyapti. Aynan bu to'y qanday bo'lganidan bexabarman, lekin kelinglar birgalikda aynan bitta to'yga nazar solamiz. Hozirgi dasturxonga ishoninglar o'rtahol oila 3 marta to'y qilsa bo'ladi menimcha. Yo'q, oshirib yubordimmi? Ana shu supurilayotgan dollar o'ziga ana bolan navarasini ham uylantirib yuborsa bo'ladi menimcha. Va bu xarajatlarni ko'pincha tan olaylik. Kuyov taraf deganda kuyov bolani o'zini emas, uni otasi, onasini nazarda tutamiz. Ya'ni deyarli hech qachon kuyov bolani o'zi borib restoranga menyu tanlamaydi. Buni ko'pincha qaynonalar, dugonalarim kuyib bo'lsin deb mana shunday menyular tanlashadi. Aynan sovchilar masalasida bizda hattoki sovchilik ilmi yo'qligini mana shu sovchilar murojaatidan keyin bilib qoldimda. Sovchilik ilmi bo'lish kerak ekan. Ilgari osha bobo buvilarimiz, katta amaki tog'alar borgan sovchi bo'lib, erkaklar osha belini bog'lab borib, erkaklar bilan gaplashib o'tirib, osha yoshlar hayotini hal qilganda hozir bunaqa emasdi. Telefonda so'raydi yoki bo'lmasam eng og'riqli tomonlari borda. Misol uchun o'qimagan lekin pul topa oladi, harakat qilyapti, kollejni bitirgan, keyin ular misol uchun mana shu narsalarni aytishimiz kerak-da, mayli bu kimgadir saboq bo'lar. Bir aqli bormi, sani dunyo qarashi kengmi, bir fikrli oladimi, mana aqlli nevaralarimni dunyoga keltirib bera oladimi, IQ'si baland bolalar tug'iladimi degan savollar yo'q. Rangi qanaqa? Bo'yi qanaqa? Hajmi qanaqa? Shunaqa. Vazni qanaqa? Semizmi, ozg'inmi, boshqami degan savollar beriladi-da. Bu tovar tanlamayapti. Bu turmush o'rtoq tanlayapti, bolasiga juft qidiryapti-da. Ba'zan xafa bo'lganda men rad javobini beraman-da, keyin gapirishni boshlayman. Psixolog Shoira Isakovaga tushdinglar, deyman-da, rosa tarbiya soat o'taman. Shu masalani Tursunoy opa rahmatli o'sha sovchi bo'lib borgan paytlarida aytar ekan, onalariga kamchiliklarini gapirib ketar ekan, endi hech kim qiz bermas ekan-da ularga. Endi haliga nima deydi, tili o'tkirdi bo'ylaydimi, aslida juda ham bir yaxshi inson bo'lganlar, ma'rifatparvar. Shunda Dilbar G'ulomov aytgan ekan, Tursunoy, Oyxonim, nimaga hamma yoni kamchiligini aytib ketaverasiz siz? Bunaqangida o'g'lingizni uylantira olmaysiz desa, men aytmasam kim aytadi? Men kuymasam, u ham kuymasa, qachon bular uyg'onib bundoq odamga o'xshab uyoq-buyog'ini sarishta qilib qo'yadi degan ekanlar. Bu to'ylarimizning hammasining tagida o'sha ayolni ilmsizligi turadi.
fantaziyalari ko'p. Haddan tashqari orzu havasga, xayolga berilganlik turadi. U shunaqangi o'ylovlar qiladiki, mana bunaqa qilib, ayol kishi zo'r ssenariy tuzadi-da, hamma hashamat, hamma biligi yaltir-yultirlarni hammasini ayolga o'ylab topamiz. Erkaklarda bunaqa narsa yo'q. Mayli qilishsin, o'zingiz topishyapti. O'zbekda eskidan yig'ib-yig'ib bitta to'y qilishadi. Lekin buni tashqariga ham ta'siri bo'lyapti-da. Siz zo'r to'y qilyapsiz, tashqarida qarayotgan odam, "Ye, nega men qilmayman? Nega mani o'g'lim, mani qizim bunaqa to'y ko'rish kerak emas?" deb turib, borib boy Azizxon aytganlarida kredit olib, keyin u kreditni bir umr yopish kerak bo'ladi. Hozir bizni karillab muhokama qilyapmiz, lekin bitta narsani aytib qo'yishki, bu haqiqat. Siz hammangiz mana shunaqa dabdaba to'yda ishtirokchi bo'lgansizlar. Va hammangiz oddiy skromniy to'yda ham ishtirokchi bo'lgansizlar. Farqini juda ham yaxshi his qilasizlar. Qanaqa to'y qilgansiz? Oddiy to'y qilganman. Uni sotganmisiz? Siz o'g'il uylantirgansiz, to'g'rimi? O'g'il uylantirganman, oddiy to'y qilganman. 150 kishili to'y bo'lgan. Nohotki sizdan hech kim voz kechmadi bunday to'ydan keyin. Men hammani ogohlantirdim. Xafa bo'lmaysizlar, men sizlarni to'yga eta olmayman dedim. Hamma to'g'ri tushundi. Bizani o'zbek oilasida 80% yoshlarni yashab ketishiga qaynana sababchi. I qaynanaga juda ko'p berib qo'yishadi, nima desam bo'ladi. Imkoniyat, men qaynanaman. Huquqlar. Huquq. O'g'il taqqanman. Taxt beriladi. Abdulvaris aka, anasi berilmaydi-da, kelin ketishi uchun. Qaynana ilmli bo'lsa, shu holatlar kamayadi deb o'ylayman. Lekin mabodo xudo ko'rsmasin, niyat sifatda emas. Mana shunaqa odam yo'liq bo'lsa nima qilgan bo'lar deysiz? Mana uyimga bunaqa sovchi kelsa, opajon uzr kechirasiz. Men sizga qizimni bermayman. Bizan o'zbekchilikda to'ylarda faqat kelin bilan kuyov o'tiradi. Lekin avvalambor ularni baxti. Ular xohlaganini qilish kerak. Xohlasa 50 ta odam bilan balki o'tkazar. Yoshlarning umuman niyati xohishlari inobatga olinmaydi. Orzu havas bola tug'ilgandan boshlab o'saveradi. Ota-onaning orzu havasi haqida gapiryapsiz. Ikkita yosh qolib ketadi. Ularniki orzu havasi o'tib, ular bolalariga keyin targ'ib qoladi. Bu eng zo'r xatolardan bittasi deb bilaman. Ilmsizlik haqiqatda bizda boraman demdan qarayman. Haqiqatda ilmsizlik juda zo'r rol o'ynaydi. Lekin ilmli insonlar to'yiga borsangiz, hamma baxtli. Hamma o'ynaydi, hamma maza qiladi. Ular to'yda haqiqatda mana Dilfuz bo'lmaydi, 100 ta odam yetadi. Qudalarni muhokama qilamiz, menimcha-da, nima deb o'ylaysiz? Uylanmoqchi bo'lgan yigitni o'zi pul topib uylangani ma'qul emasmi aka? Mana o'qish kech boshlaganman, armiyadan kelganimdan boshlaganman. Uydagilarga menga og'irlik tushmasin deb stipendiyadan vishkisini olaman deb yaxshi o'qib, qiz diplomiga 250 ta qo'shgan. Stipendiy. Undan tashqari kechqurun qorovulchilik o'tardim. Qorovulchilik tushgan pulni oilaga olganimda ota-onam qo'liga berardi. Bizda hozir bu narsani yo'q ketdi. Bola birinchidan ishlab mudot tuzib topib ota-onasining qoldiga pulni olib ketgan yo'q, bevotgani ham yo'q. Kerak bo'lsa ishlab turibdi-da, yana ota-onasidan pul olyapti. Mazza joyini beraymi? 200 dollarga oyog'iga tufli olyapti, 300 dollar kassa shimayapti, qo'lida iPhone 15 ni to'y ota-onasiga beryapti. Endi mana hozir to'ylan gapiramiz, mana mening to'yim gapiramiz, boshqa gapiramiz. Bir narsani to'g'ri tushuninglar-da. Hozir erkaklarni biz gaplashganimizda-chi, biz aytib turamiz. Shu oshiga ham yetmasin, to'yiga ham yetmasin. Uyingiz bir kosa ovqatimdan qolib to'yadi. Nikohga borganda asosan ayollar boryapti. Erkaklarimda borganda nima qiladi o'tdi? Gumbul-gumbul quloqni miyasini oladi. Qo'y shundan ko'z ketdik, aytdi. Bir chaga tinchgina o'tirib bir kosa ovqatimizni ketib qoling deymiz. Bildingizmi? Bu to'ylar, bu to'ydan keyin qolgan narsasiga yana 3-4 ta, ya'ni bir narsa bor. Bu to'ydan keyin qolgan narsasini hech kim yemaydi. O'tdi qo'yilgan mesnolar ertasiga pilchillab qoladi. To'y qilib ko'rdik, men aytdim, nima kerak bo'sha? Mana o'zimizdan yaqinda bitta og'amiz mana olani o'tib 4 ta o'g'li bor edi. O'sha birinchi to'yni qilgan paytda o'tadi, o'sha yerda bittada kusuk qalbasi edik, bitta kusuk qazi edik. Birinchi suv oqadi, ishdi, ikkinchisini edik. Normal to'y o'tdi. Qichamgina. Hali bu 1-2 kishi o'qotdan tashqari. 25 so'mga qilgan bitta to'y kishi oshig'i. O'zbegimni bir hozir o'sha paytda 100 so'm edi, 150 so'm. U 25 so'm kishi oshig'igan. Hozirgi bunda qavil 200 mingga bir kishiga 200 mingga stol qilinadi. Endi qarab turing. Hisobini ham olinglar-da sal. Mana men eng kamida. Men ham oldimda o'sha keldim. Bu o'tadi, men o'tdim. 9 ming ketdimi? Endi erkaklardan gapiramiz. Erkak choyxonada o'tirganda 50 so'mdan oshib ketsa, qimmat tushib ketdi deymiz. Ayollarni yurishida qarang, ular hozir gap o'ynagan boshida qazo-qazo balobatdan hammasi. Endi biz ham ayollar sal qo'ldan chiqazib oldik, ochiqini aytganda. O'zimiz 50 mingdan choyxonada o'tiramiz, ayollarga 300 ming beramiz. Ayyashin.
Ayollarni qo'ldan chiqaradi. Undan keyin men to'polarni bosh, hammamiz aytamiz, hozir qaynana, qaynana, qaynana. Bir narsani to'g'rishda qaynana bo'ldi, yomonlik tilamaydi. Qadib qaynaga ayib qo'yish kerakki yo'q. Kelinlarni ham ko'vamiz. Borgandan keyin sabr qilmaydi, bosh qilmaydi. Siz bunga mashina olib berish kerak, buni olib yurish kerak, bu xizmat qilish kerak emas. Ovqatini ham qaynana qilib kutib o'tirish kerak. Bunaqalar yo'q deyapsizlar. O'shaning uchun qaynana gapi bu. Mening endi qarab turing, 60 ga chiqqan ayolni to'g'rilash osonmi? Yo 20 ga chiqqan kelin to'g'rilash osonmi? To'g'ri. Qaysi biri oson? O'shaning yo'liga oson yechim topish. Yo'liga sal tushish kerak, o'shani sabr qilish kerak. Uyga zo'r qilib, ona, manda qilib bo'lsa. Men ketdim. Chakigini o'cha ovozini ham eshitmayman, o'zini ham eshitmayman deb turib ham qo'yib qo'yish kerak. Ha biz nima qilamiz? Ha, adasi qizingizni qo'yishmas kerak. Ha nima qilayotgan ekan? Ha ishlatayotgan ekan. Ishlatadi deb olgandan keyin. Kelgan sovchilik bo'layotgan paytda bunda tengi tengini tezroq qopimdan deydi. Kattalar boyvachaga bo'lasizmi? Qulib yetadimi? Boring. Bo'lmasa o'zingiz mana pacha o'tib kattalar bo'lgandan keyin u ham birinchidan bergandan keyin ustidan kuladi. Xolis o'g'limiz kuladi. Bu bor narsa. Keyin o'qimishlimi o'g'lingiz? O'qigan qizni olasizmi? Olay o'qigan qizni. O'zingiz o'g'lingiz bola bilmaydi, o'qishni bilmaydi, yozishni bilmaydi, o'qimishli qizga boraman deydi. U qiz o'qigan onalarimiz ham uni olib kelgandan keyin uyda o'tirsin deydi. He, men bu qizni o'qitib qo'yibman. Boshi nimaga o'qitdim? Ha, mashina uyda o'tiradigan ekansa, o'qimagan kollej bitirgan qizni olib kelib uyga o'tirib qo'y. Ana xizmatingni qo'ysin. Xizmatkor sifatida. Uyingda kel shaharda mana nima bor? Mol bormi? Yo, yer bormi chopadiga? Uyda o'tirsin. Uyda nima qiladi? O'tir, qayinni kelib ikkalasi g'ibat qiladi. Ozarbayjonlarda bir aqlli. Ha, o'shani ishlasin, otam rahmat aytadi. Onam aytadi, "He, bor, ishlasin, o'tirmasin uyda." O'tirgan nima qiladi bo'ldi? Onam o'zi ham pensiyaga chiqibam ishlaganlar. Uylaringiz ichida bitta fikr yoqdi menga, qaynonalar, ya'ni qizni onasi ham o'shaqa gapga o'tganmiz. Tor qonimga sig'i, key uyimga sig'i deb olib kelish kerak emas, to'g'ri. Mana to'g'ri. Ha, keling, Abduvosit aka, olib keldi, ha, bir minut. Olib kelyapti deb uyiga, men o'zi hal qilsin. Kech uzatgan qizni nima hal qiladi? Nimani biladi u? E'tiboringizni navbatdagi video lavhaga qaratamiz. Bu meni lol qoldi. Xo'p. Shunaqa 9-9 ishargan bu xotin. Yo'q, 9-9 ahvolni qaranglar, har bir odam bitta narsa beradi. Chanlarida beriladigan 9-9. Xo'p, 9-9 endi qarayinglar, qizlar 9-9 qilyapti, ham yo'q, 9 qilyapti o'zi. Lekin berilayotgan odamlarni boshqa ko'rmaydi u. Ko'rmaydi. Boshqa tanimaydi ham o'zi. Kimga nima bo'yotgan? Eng qizi hozir men bitta savol tug'ildi, jo maydalashayotgan demaylar-ku. Razmerini qayerdan bilarkin odamlar? Narsalar beryapti, shubala beryapti, razmerini qayerdan bilarkin? 9-9 qilganda har bitta odamga bittadan narsa berib chiqib, bu majburiyatmi? Yo'q, buni eng asosiysi hozir aytayotgan fikrimni ozgina bo'ldingiz. Bu sovg'alarni kelin taraf qilyapti. Nima sababdan? Ertaga boshqa uyga borgandan keyin qizim tinib tinchib ketsin. U yerdagilar gap so'z qilmasin. Ya'ni pullarim bilan u tarafdagilarni og'zini yopib qo'yay deb pul bilan yuzga urishmi bu? Keyin mana bizlarda mahallada xuddi shunaqa samarqandlik ekan. Samarqand bu juda ham boy oila. Xuddi shu narsa bo'ldi. 9-9 degani men nomini hozir eshitdim. Bu narsa bo'ldiki, oila ajrashib ketdi. Xuddi shu narsa tillalarni qaytarib bersangiz, qaytarib beradi. Yo'q tillalar, lekin mebel ham ketdi. Mebel ham yo'q, tilla ham yo'q, quladi. Hamma o'zinikini oldi. Rahmat, sog' bo'linglar. Bu yerda qarz qursin. Ba'zi sovchilar, hattoki qo'shnilarimdan oyjonlar nima ish qiladilar? Avtomobil haydinglarmi? Ha, adalar davlat ishida ishlaydimi? Qaysi davlat ishida? Kerak bo'lsa, ba'zi sovchilarimiz oyisini
nima avtomobil haydashi bilan birgalikda adasini qancha pul topishigacha qiziqishadi. Qizni surishtirishdan oldin dadasini ishlash joyi va maoshi qiziqtiradigan sovchilarimiz bor. Bunga nima deysizlar? Faqat menda emas, bitta tadqiqotim aytib beraman. O'sha amaliy psixologiyani bitirganman, ikkinchi yo'nalishim bo'yicha o'shanda bir topshiriq berganlar deb ustozim. Yoshlarning ongidagi o'sha qaynonalarga qo'yiladigan talablarni o'rganib, o'sha ishingizni qilib kelasiz degan. Yoshlar bilan gaplashyapman. Qaynonangiz qaysi soha vakili bo'lishni xohlaysiz? Yoki qaynota, o'sha qaynona qaynatada. Ishonasizmi? Bir 80% shu qaynona qaynata o'g'il bolalar bankir bo'lishini xohlaydi qaynotasini. Yoki shifokor bo'lishini xohlaydi, yoki o'qituvchi bo'lishini xohlaydi, yoki tadbirkor bo'lishini xohlaganda, bu juda katta bir qiziqish bilan ishlaganmanda shu jarayonda. Nimaga? Ertaga bankir bo'lsa deydi, endi qizida har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Endi ishlarimiz yurishmay qolishi mumkin. Shunda yordam berib turadi. Aytmayaptiki, men o'zim turib o'zim hal qilaman, men erkakman, men o'g'il bo'laman demayapti. 17-18 yoshdagi davr. Qarang, qanaqa shakllanib qolgan. Yoki agar de shifokor bo'lsa, bolalarim kasal bo'lib qolsa, qaraydi. O'qituvchi bo'lsa, bolalarimni tarbiya qiladi. O'zi bo'yiniga olmayapti. Bu yerda men hayron bo'layotgandim. Shifokorning oyligi kam, o'qituvchilarni oyligi ham ko'p emas deb. Bu yerda manfaatlar bilan oila qurish masalasi yoshlarimizning ongiga singib qolgan. Chunki buni qaynona aytadiki, yaxshi joydan qiz olamizda qiynalmaysan bolam deydi. To'g'ri shu. Qaynona qaynatayim pul topsa deydi. Pul topsa deydi. O'sha senga yordam beradi deydi. Qaynonalarga savol berilardi-da, bo'lajak qaynona qudalarga savol berilardi. Sizga eplik kelin kerakmi, seplik kelin kerakmi deb. Aqlli, aqlona ish yuritadigan ayollar, qaynonalar, voy bizga eplik kerak, sepi nima keragi bor? Eplik kelin kerak. Kelib turib oilani boshqarish kerak. Ertaga biz o'tib ketguchimiz. Bizi shu o'g'illarimizni ro'zg'orda tebratib, iplab hamma narsani borini yo'q qiladigan shu kelin bizga ipli kelin kerak degan. Hozirgilarda bunday narsa yo'q. Yo'q deydi. Bizga seplisi kerak deydi. Bizga hamma narsani olib kelsin deydi. Mebelini ham tozasini qilsin deydi. Yo'q, shuni aytsa bo'ladi onajon. Men turmush quryapman. Menga hech qanday nima kerak emas, kiyimsiz qolganim yo'q. Allohga shukr deyish kerak. Deyolmaydi, chunki biz yoshligimizdan boshlab o'g'il bolalarni shaxsiy fikriga ega qilib tarbiya qilmayapmiz. Nafaqat o'g'il bolalarni, qizlarni ham. Masalan, o'z fikrini eshitdik. Men o'zim yoshlar yetaysiman, ham hali yoshman. Hozirgi paytda yo'q. Qarang, hozirgi o'sha mavzu bizni hozirgi kundagi biz yoshlarni uylanmagan yoshlarni globalli muammosi nimaga? Xudoga shukr, hozir yoshlari, ya'ni biz tengi yoshlarni o'zini shaxsiy fikri yo'q. Men sovchilikka borayotgan paytda ona birinchi shart qo'yaman. Ona uy hayot meniki. Borasiz, kelinni ahvolini ko'rasiz, menga ortiqcha dab-daba kerak emas. Men afsuslanaman nimaga? Karantin paytida uylanmaganimga. Karantin paytida mana o'zimni ammam 10 kishilik to'y qilgan. Mayli, sovchiligi ayol kishi borib hal qilib kelsin, u yoq go'ji erkak charlashmasa, bu keyingi hayotiga ta'sir qilishi mumkin. Shu bular aytganlarda, ya'ni charlari, ya'ni 2-9 deyman, u narsalar eshitmay. 4-9. 9-9. Mana u narsalar haqida eshitmagan edim, endi eshitaman. Ayoliga baribir boshida ona bilan o'tirganda qaynona bu yoqda kelin, bu yoqda erkak kishi o'tiribdi. O'zini ayoliga shirin gapirishdan ma'b to'xtash kerak-da. Ano, nima desam bo'ladi? Shirin gapirmaslik kerak, onaning oldida boshida. Chunki qancha yaxshi gapirgan sarayoliga baribir ona ko'radi, rashk qilishni boshladi o'zining o'g'lini. Men o'zimni bitta yaqin o'rtog'imda bo'lgan voqeani bo'lishmoqchiman. Yigit qiz bilan tanishdi, gaplashdi, 1-2 yilchalar gaplashib yurishdi. To'y qilishga tayyor bo'lishdi-da, to'yga taklifnomalar tayyorlashga kelganda esa qizning onasi mana shu tog'ora, sarpa suruv deb yigit bilan kelishmovchilik bo'lib qoldi bo'lajak kuyov bilan. Keyin qiz telefon qilib, kelmasangiz bo'lmaydi, oyim to'yini to'xtatmoqchi degan. Yigit bordi, gaplashsa, sani ota-onaning nazari pas ekan, bitta tog'orada narsa olib kelish bilmadi, uy yog'ida, bu yog'ida degan. Erkak kishi qana qilib tog'ora ko'tarib yuradi? Unaqa narsa bo'lmagan-ku. O'zingiz boshda aytgansiz-ku, narsa latta-puttala bo'lmasin deb. Nimaga endi bunaqa narsalarni gapiryapsiz deganda, "Yo'q, bizani hurmatimizni qilmayapsan. O'sha tog'ora bilan o'lchanadi bizani hurmatimiz, qudachilik-ku" degan. Xullas shunaqa bo'lib, yigit to'yni to'xtatgan va to'yga 10 kun muddat qolgan. Hamma narsa oldindan buyurtma berib, puli to'lab bo'lingan. Ana o'shanda haqiqiy pul bermagan erkak bo'lsa, "Ey, nazaringni ham deyish kerak." Uy
o'shanda onasiga aytdi o'rtog'im, o'zingiz topgan bitta qizga uylanaman dedi. Menga bu yoq farqi yo'q dedi. Onasiga qiz topdi va qizdan hech qanaqa narsa so'ramasdan, hatto kiyim ham hech narsa olib keltirmasdan hammasini o'zlari qilib olib kelishdi. Hozir yaxshi yashab yuribdi. Ana endi chiqqanmisiz? Endi ona ko'p bizani o'rtamizga aralashtirdi. Vaholanki o'sha spalniga ham kirib kelardilar. Mani o'g'lim, maniki, man tuqqanman, man. Shunda oldimda mana o'g'lingiz deb o'zlariga topshirganman. Xo'p, bitta bo'lsa ham sabab ayta olasizmi? Mana shunaqa narsani qilmaganim deydi, men yashab ketardim deb hech xayolingizdan o'tganmi? To'g'ri aytaman, o'zimdan ham ayb qidiraman. Yoshlik qilganmiz bir. Ikkinchidan qaynonam yomon ayol emas edilar. Qaynopam rashq qilib, qizg'anib, pul kerak bo'lganligi uchun, erimni puli kerak bo'lganligi uchun endi iloyim sog' bo'lsinlar, 6 marta uylandilar. 8 ta farzandlari bor. Men katta qizim kattasi, bitta o'g'il, 7 ta qiz. Endi o'sha bolalarni men jipslashtiraman, bolalarni yig'aman. Endi erda ayb yo'q-ku, nima qilsin bechora. 8 ta farzand dunyoga keltirib, qaysi biriga qarasinlar. Inson bitta yaxshi ko'rgan inson bilan hayot qurar ekan. Men shuni tushunib yetdim. 10 ta bilan yashaydimi, bitta bilan yashaydimi, ko'yni tushgan, taqdiri qo'shilgan inson bilan baxtli yashay. Baxtli bo'lsinlar. Ajrashib ketganimga afsuslanaman, chunki endi yosh o'tgan sari baribir oilada erkak bosh. Erkakdan biz ustun kela olmaymiz, ayollar shuni esdan chiqarmanglar. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, boyvachcha bo'lamizmi, milliarder bo'lamizmi, kambag'al bo'lamiz, erkak kishi bor ekan, biz ayollarni boshimiz baland. Rahmat oyim ko'p yetarjidan maqolani turmushimushi bor. Müşük içi de yazış gibi. Kaynarına göre ayıp koyuş gibiymez. Kirlenge hem koyuş gibiymez. Hemen uzun da ayıbını ve sokak yeti bile. Kaynanağına zulme geçi de aşk edin. Kirlen, bugün kirlen zor kirlen bu müdür. Kirlen 10 yıl, 15 yıldan kirlen zor bu müdür. Kaynanağına zulme hem zulümlileri var. Çi de bu müdür hem var. Buna hamasi ham chidamaysiz. Bu garantiya bermaysiz. Men qaynanani zulm chidayotganlar ham bor. Chidayotganlarning sog'lig'i ketdi. Sağlığı nol deseyiz hem boladı. Ailem, bolam, başı erim eken, er kaynananın izmi de. Lekin şu kelin bir çare, hemen işçi boyunu gelgen, ailem tinç bulsun. 60 yaşdaki kaynana, 25 yaşdaki kelinge maslaştırış gereği. Hiç kimge maslaşmaydı, hemen birbirini kabul kıladı. Yani şu 60'daki kaynağına 20 yaşlı kızı kabul kıladı. Biz kabul, muamma bizini kabul kılalmasligimiz de birbirimizle. Yani zulüm mü kaysi derecede ekenliği de. Zulüm hem, misal eğer zoravanlik noktayı nazardan kura digen olsak, bazı zulümlerge hakikaten hem çide bulmuyordu. Psikolojik zoravanlik var. Hiç derse demeydi. Lekin şun diye ruhiyat izi, büzüp de şey digen kaynanalar var. O yerde yaşam bulmuyordu. O muhut nasağlam. Ve bu nasağlam muhutta oğlu bilen sizi baktlı yaşasayız ki, qo'ymaydigan toifalar bor da biz chida deb turib kelinlarga ham zulm qilib qo'ymasligimiz kerak. Lekin aytadigan gapim bugungi zamonaviy kelinlarga qizlarimizga sabr qilishga o'rganishlari kerak. Sabr. Qiz farzand orzu qilganman. Bor. Xudodan qiz so'raganman. 26 yoshda uylantirgan bo'lsam o'g'limni ko'chada xuddi o'zimga o'xshagan qizni ko'rib qolganman. O'sha qizni kelin qilib olganman. Nega ko'zingiz yoshlandi? Nima desam ekan, kelinimchi meni ko'pyamda, xuddi o'zim qizimga o'xshaydi. Ko'rganlar ham albatta olib kelasiz, ko'ramiz. Endi bitta savol to'xtab turing. Siz qaynonangizni nima zulmiga chidagansiz? Qaynonam juda ham strogi bo'lganlar. Juda ham qattiqqo'l bo'lganlar. Shartdagi bo'lganlar. Chidaganman shularga hammasiga. Hamma ona, hamma ayol faqat xarakter jihatdan mana shu muhit yaxshi bo'lmasa, oila tinch, oilada tinchlik bo'lmasa, misol uchun turmush o'rtoq yoki pul olib kelmayaptimi yoki oilada qanaqadir notinchlik bo'lsa, o'shanda odamda zulm, nafrat, negativlar foyda bo'ladi. Zulmkor qaynonaga malham uni turmush o'rtog'i bo'lishi mumkin. Agar turmush o'rtog'i yetarli e'tiborda, yetarli mehrda, yetarli qo'llab-quvvatlashda o'sha ayolga bera olsa, qaynananı zulmüge sabır kısa boladı. Agar eridan ham mehr muhabbat ala olmasdan, her iki tomondan zulüm koruya turganda, albatta bu ayol hastalanadı. Ko'zimiz bilan ko'rib turibmiz, rak kasalligiga chalingan ayollarni. Yosh bo'lib turib, hali 30 ga kirmasdan og'ir kasalliklar, jigarida, buyragida, asabida, nevroz bo'lib qolgan, hatto o'zini bolasiga sog'lom ayol
ona obrazida turolmayap turgan go'dak qizlarni ko'rib turibmiz. Yo er zulm qilganda qaynana shunaqangi malham bo'lganki, o'sha ayol erini o'sha 5 yillik, 10 yillik deymiz periodi bor turmushda shunisiga sabr qilib o'tib, keyin eri uni tushunib yetib, turmushi turmush bo'lib ketganlarni ham ko'rib turibmiz. Aytmoqchimanki, oilada baribir kimdir ustun bo'lish kerak. Kimdir o'sha ayolga malham bo'lish kerak. Hech qaysi ayolim borib, erga tegib ajrashib ketsam, yolg'iz yashasam deb niyat qilmasa kerak. Har bitta ayol baxtli ona, baxtli kelin yoki kelajakda o'z o'rniga ega bo'lgan baxtli oila bekasi bo'lishni istaydi. O'zingizni, aksingizni kelinda ko'rar ekansiz-da, men shu narsaga juda ham ishondim. Biz kelinlarga ibrat bo'lishimiz kerak ekan, qaynonalar. Zo'r maska taqib. Qaynonalar shu yerda. Maskalarni yechamiz endi hammamiz. Bironta narsani tan olishi ham bilinglar, qaynona bo'lib turib, balki bilib, balki bilmasdan zulm qilib qo'ygandirsizlar. Hozir hammangiz ideallikka da'vo qilasizlar. Nafaqat bu narsa to'yda bo'ladi, bu narsa. Bordi, mana sizlar to'ylarida ham, voy, mana navaramga mana qanaqa narsa jo'natibdi-ya, hadunok olmabdi-ya, ani kiyimlari kamroq ekan-a degan holatlar ham baribir so'rash. Hozir ham yo'q qoldinglar, maskan yechilik endi, ko'rsatilgan ikkinchi qism oylandi. Mana mezimni masalan bitta xatoim. Mana xato ishlar. Mana o'zim xatoimni o'zim tan olib, o'zim hattoki yoshim katta bo'lib ham shu kelinimdan kechirim so'raganman. Nima bo'lgan xato? Nima? Aytgan vaqtimga chiqmadi. Men soat mana shu soatda mana shu ishni qilib qo'ygin dedim. Bir soatga kechikib keldi o yonimga. Men aytdim, "Bor, endi uyinga boraver, men bo'ldi ishni qilib qo'ydim." Yig'lab chiqib ketdi. Lekin o'zimni xatoim shu. Shuni qabul qilsam bo'lardi, balki ish chiqib qolgandir, balki bolasi yig'lab qolgandir. Ana shu xatoim hali ham o'zim kechira olmayman. O'zim lekin yoshim katta bo'lsa ham, qizim, meni kechir. Sen xafa qilib qo'ydim. Mana xatoimizni tan olishimiz kerak. Qaynonalar ham kechirib so'rash bilar ekan. Hech kim hech qachon qudasidan hech narsa so'ramaganmi? Hech bo'lmasa ko'nglingizdan o'tkizgandirsiz. Farzandimga mana bu narsani qilsa yaxshi bo'lardi-da degan narsa sizda bo'lmaganmi? Shuncha farzandingizni turmushga bergansiz, uylantirgansiz. Uchta o'g'il, uchta qizim bor. Xudoga shukr, uchta kelinim bor. Lekin men talab qilmaganman. Kutganmisiz ichingizda? Endi ichingizda kutasiz. O'sha arshaloni ham kutvorasiz. Lekin o'sha me'yorimni indamaysiz. Chunki o'shanga ko'narkansiz. Chunki bolangiz baxtli. Bittasi bor, xudom qop quruq kirib keldi eshikdan. To'rtta non ham ko'tarib kelmadi degan. Men aytamanki, mayli, lekin qizi yaxshimi? Jim o'tiribdimi? Lekin ichingizdan hamma narsa o'tiveradi. Lekin hayotda shularni baxtini ko'rib, siz ham xursand bo'lasiz. Bizda ham sochin kelinlardan o'tmaydimi? O'tadi. Hammasidan o'tadi. Lekin shu qaynana birinchi o'rinda sababchi. Xo'p. Bolani haqli qilganingizni ham eslab etib bering. Birinchi yangi kelin qolganingizda haqli qilganingiz ham bo'lgan. Qaynonaning maskizda stolga turgan paytingiz bo'lganku, bari. Iloji yo'q, eting. Hammada bo'ladi. Narsa pishiring deb ketganman endi. Tog'a narsa pishirib qo'ying dedim. De kelinim qilaman deb qila olmabdi-da. Bir mahal endi men ko'chadan kelsam, bir tog'ari chiroyli pechoni turibdi. Men aytdim, "Shuni qildingizmi?" desam, kuldi, "Ha, oyijon qildim." Qanaqa uspes qildingiz bir pasta bunga desam, adasiga yettirib olib keltirib so'zini qo'yib qo'yibdi. Nima bo'ldi? Rahmat deb olib ketdim, hech nima demadim. Nima de? Endi ko'rib turibman, isrof qilgan. Misolchi narsalarni isrof qilsa, o'sha zahoti urushmaymanda, keyin o'tkazilgandan keyin bo'lar ish bu bo'ldi. Lekin men buni mamnunaqa qilsam, buni munaqa qilsam. Misolchi ovqat olib kelganda ham qanaqa chiqibdi oyijon deyishadi. Siz zo'r qanday ekansiz? Eng qattiq urushganingizni aytib bering, mazza qilaylik. Nima urushar ekan, ayting. Eng qattiq urushganingiz. Qarang, endi men haqiqatni gapiradigan odamman-da. Rostini ayting shu. Yo'q, rostini aytaman. Chunki men nima uchun shu kelinlarga hech qachon yolg'on gapirmaganman. Urushsam ham to'g'ri urushib beraman, yaxshi gapirsam to'g'risi aytaman. Kelinlarim o'shani to'g'ri qabul qiladi. Mana shu narsani noto'g'ri qilsan, mana shunaqa qilsan desam, kechiring oyijon, shuni bilmayman. Eng qattiq urushganingiz qanday bo'lgan? U qavat o'qlar yo'q, qanaqa aytadilar hozir? Qasqonlar yo'q o'chadi. Tushunarli. Okay, sizga savol. Siz ham turmush o'rtog'ingiz bor, farzandingiz bor, xudandingiz bor. Turmush o'rtog'ingiz qaynonalik obrazida eng qattiq qilayotgan tanbihini eshitgansiz, ko'rgansiz. Menda 3 ta o'g'il bor, 2 ta o'g'lim uylangan. Ha, mana. Ikkalasi ham bo'lib yashaydi. Olib qolganmiz. Bo'lib yashadi. Baribir endi qaynonalik hozir men sizga aytaman, ayolim to'g'risida emas.
Onlar vahmalı tosiyetim. Onlar vahmalı şunu dediler. Kavgamı meselelerini koymayayım. Kıyarlarım, bollarım ne kaçsın dedi. Bu oldu, başı gibi yok oldu. Bize de buna halat bulmayan o karındaşımızı da, bana uzunma, dva yurdunay. Sinim mi, kaynanası okuluyla uğruyor. Ana qaynonam rosa qizg'anardilar-da, ki erimga urdirardilar men. Ana zulm. Lekin o'shanda ham o'xshamaysiz. Ya, lekin o'shanda ham, o'shanda ham 40 ta joni bor. Unaqa derdim. Oyjo, qo'lingiz og'rib qolmadimi derdim. Men ham birovni bolasiman. Siz ham o'g'lingiz, siz ham ona siz o'g'lingiz, men ham bir o'g'lim, men ham bir, men ham ona tuqman deganda, o'shanda kechirim so'raganlar. Jon bolam, meni kechiring. Men xato ish qo'ydim. Hakikaten hem bronu balasılığı hayalimi kime gelmek ya uzun balam diye kabul kılma. Uzizi balayız urmuyuz kundum ege ben urdurtturduyuz. Dikkat edin barımızı ilk renge kalatamız. Merhamet devam etmemiz. Asma halal degan narsa bor. Birovga nikohlangandan keyin hamma ixtiyor unga o'tadi. Endi o'tdi deb urush kerak. Otaning javobgarligi, otaning javobgarligi ketadi. Bu yerda nima qaynona buna qo'yapti? Sizlarchi shu suvchilikka ham boshqasida ham shu qaynona menimcha shu to'yga norozi bo'lgan. To'g'ri, o'shani aytmoqchi. Norozi bo'lgan bu. Shuncha shu zulmdan boshlayapti. Bitta narsa aytaman sizga. Bir narsa aytaman, bir narsa aytaman. Bo'lgan narsa bana kev attı, eşi takılatı attı, o attı, o altı aydaki açış attı. O ne? Kaynana. Ozu hakkı geldi, ozunu sinisini, kızını alıyor şu an. Dedi ki, uluyun birbirine tuvalı kemiydi. Evet kendine, kerekele sarımışı sinini atıp kula bulamadı, o mege. Ondan ki altı aydaki acıvın bu attı, acıvın bu kendine bu ay içinde, halde kaynana cihazını alıp, oğlunu oynatırdı. Bana sızkı rezultat. Bunga nima deysiz? Mana shu holatda fikr bor-da, hayotingizmi? Hozir, o'sha joyda men aytdim, men ochdi ekan sizlarga bu narsa. Bu qiz bola olib keldi. Kim tiklab yubadi buni? Nega eshik taqillatib bo'lding bo'lmasa? Nega bo'lding eshik taqillatib? Shunaqa ekan. Bunga nima deysiz mana? Qiz bola ish juda qiyin narsa. Juda nozik narsa bu. Hamma ko'rsatib gapirib, absurdat qilib qo'yadi. Aqlli bo'lsa qolib o'tiradi. Sağ akılsız olup koça çıkıp gitti, kolizden hiç nasıl gelmeyiz. Topu doğru. Uşunaka kaynana bilen, uşunaka kiyolana, psikolojik domanlama, doğru yolu salış mümkün mü yok mu? Aslında bir tane tatkikatımı etti bir hemen, bir tane hudutta, biz uşa ailevi acırım kopayıp gitken hudutta bağırdık da, birinci günüge kaynanalarını yığdık. Birinci günüge, günün ikinci yarımıge kelinlerini alıp geldik. Endi men kuzatib o'rgangan odam sifatida aytaman, qaynonalar juda johil, juda zolim. Shunaqangi zahar bo'lib o'tirishibdi. Men endi ular bilan juda ham chiroyli gaplashdim, tushuntirdim, qaynona qanaqa bo'lishi kerak, uni o'sha talablar qanaqa, nima qilish mumkin, nima xato, hammasini tushuntirdim. Endi ikkinchi kun, ikkinchi yarmida kelinlar kelyapti-da. Shurasmi, kelinlarning shaxsiy meni yo'q. Ruhiyati endi butun izdan chiqib ketgan, tushkunlikda, stressda, bolalarni olib ketgan ota-onasinikiga. Endi nima qilish kerak degan savol. Biz oilaga yoshlarni to'g'ri tayyorlashimiz kerak. Biz qaynonani ham tayyorlashimiz kerak. Hech qatta yo'q qaynatalar bor, umuman aralashmaydi. Go'yoki uyda faqat u kishining soyasi bor, unaqa bo'lmaydi erkak kishi. Chunki oila bu ilm bu. Bitta korxonaga borsangiz, uni ustafiga, nizomiga, qaroriga, hammasiga amal qilasiz-ku. A oilani nima uchun o'sha funksiyalariga amal qilmaslik kerak? Amal qilish kerak. Xalaqat ishlashimizga. Bizda ilm yo'q bu narsada. Masalan, maktab oilaga tayyorlamaydi, bog'cha oilaga tayyorlamaydi, institut oilaga tayyorlamaydi. Ota-onalarni o'zini oila bo'yicha ilmi eski, bu davr talablariga o o'tib ketgan 19-20 asrdagi talablar tushmayapti. Zamonga moslashtirib oila tizimi yaratilishi kerak. Hurmatli. Birinchi o'rinda kimni tarbiyalash kerak dedingiz? Qaynonani. Qaynon, rahmat. Qaynonani. Hozir ham o'z gapiramiz kelinligi qiyin,
qaynanalar unda, qaynanam unda. Endi bir nazar soling hozir. Siz aytgan institutingizga ham boshqasiga. Oldin bolani tug'ilgandan keyin uni yuvadigan kiyimlar bo'ladi. Hozir hammasi pampers. Alo, pampers olib keling. To'g'risini tushundingiz. Oldin oilalarda nechtadan bola bo'lgan? 5-ta, 4-ta deyinik, 4-ta deyinik. Otamız işlegen, onamız hem işlegen, büyüdü buğumuz, uşa balayı karagen, arkadan kalınken, başına kalınken, kışan kuyuyemiz, güveleyen kuyuyemiz, nombazan kuyuyemiz. Hazır, kaysa oğul balı şuna sana kuvattı. Yok ki, kaysa kız balı şuna sana kuvattı. Ben bize uyudu, 2-ta oğul, 4-ta kızımızı. Uşa kızla bize ne bilir kıştaşı gel. Bize ne bilir lakı gel. Tottu ki yoğun var, bitti patçam var, iki, üçtü ki yoğun var. Yoğumda hemmez, bu nasıl olsun? Ben de mahalle değilsin, ben mahalleyi koptum mu? Koçada, doda, kereskeni itikildiler, teyip yuttular. Ne var be, mahallem baksan, gel bu işi mümkün olmaz. Baksın, ne var versin. Ha, ne var be, yeterli yuttusuz mu, hazca muhadeb oldu dediysen, bilas mı dedi? Ha, uyudu işini kıvarsın dedi. Ha, ne işte ne var be, de. Bitti. Bunun nasıl ama? Endi şaşma, şaşma, şaşma. Şaşma, şaşma. Hazır İstanbul'da. Bittesine kadar yol almayalımız ayolda. Yengilliği cüde kop. Lekin cüde yengilliği aşağı olmamız. Onun maaşını yok az, kaşını yok. Aldı maaşını kaydırmak ayolda. Hazır öyle ki maaşını abiyem. Başta kıl. Bazarı çıptı, silki kutak kimiydi. Hemen erkelik kere bazarıydı. Lekin can nalı olmamız adı. Kelelerce kutak olmamız tepeki. Şuna kalmaz mı ki? Lekin men hazır. Kaysızın halatı haksız. Hayırlı olalım. Uşağım, işini kıvarsın, bitti. Bize anamızı tuttu balanda, beşte balanda işini kıvarsın. Otuzu koçu yitirin. Maşine haydi gelmişsiniz. Ama dayanmaz. Masanın bizden uyumuzda, oğul bala yok. Ben avvalki soruyorum. Maşine haydi gelmişsiniz. Pampers takkan mısınız? Kukurek sütü bilenmez, kaşe falan bakkan mısınız? Bu mu gel? Pampersiz kat takı gelme altı balanda. Hazır iki yıllarda işaret siz eğer şu pet bir konfor bu. Şahzade yapırın. Yapırın. Hazır hama işi oğul balla kıladı, erkeyle kıladı. Yani sizce benim fikrim, bizden uyuda oğul balla yok. Otam borla 65 yaş, ularni qanaqa qilaman, yugurtiraman bozorga boring deb. To'rtta qizmiz, men kattasiman. Men o'zim borib qilib kelaman bozor. Siz aytgan o'sha og'ir-og'ir narsalarni men o'zim ko'taraman. Og'ir bo'lsa ham o'zim ko'tarib chiqaman. Mashina haydaman, avtobusda yuraman. Ikkita o'g'il, to'rtta qiz dedim. G'ishab qo'yishgan o'sha qizlar. G'ishab tashigan deyapman sizga. Men qilmaganmanman, tashigan o'sha qizlar. Endi ayollarni g'ish tashishini men oqlamayman. Oqlamaysiz. Kelajakda qilingan, bilib olsa sog'lig'ida, aynan ayollik sog'lig'ida katta muammolarga olib kelgan ayollarni ko'rdim. To'g'ri, to'g'ri. Men bularni demoqchiman, men to'g'ri tushuninglar. Og'irgichami ishni fikrlarini. Avval shunaqa bo'lgan ayollar ham yashagan, hozir unday emas ayollar ham yashayapti. Lekin u komfortni ko'tara olmayotganlar ham bor demoqchilar-da. Mana sizni yengil gapchiqmadi. Hozir jamiyatda hozir kechirasizlar. Juda ham anaqa hamma sharoitlar qilib berilyapti-da. O'shancha qizlarimiz yengil hayotga o'rganib qolishyapti. Meni qizim ismi tushdi qish kunida biz uyimizda tunika laganga xamir pishirib qo'yib qo'yib norin to'rdik. Bugun zakaz qilamiz. Xamir kerak bo'lsa, borib hozir muzadan xamir olib kelamiz. Tayyor xamir bor. Hammada shunaqa. Oldin unaqa bo'lmagan. Yerimda emas gap. Qaysi? Ana. O'sha paytda. Endi qarang. Biz o'zimiz ham buvimnikiga borganda qilardik. O'zimiz qadamiga bog'liq. Chunki dugonalarim bor, Bolasi 8 yosh bo'lishiga qaramasdan paytida eri pul topa olmagani uchun siz aytgan, siz hozir urfga kirgan, qulaylik berayotgan tagliklarni ishlatishga ortiqcha pul bo'lmagani sabab kechasi beshikka bog'lab, kunduzi garshokka 3 oylik bolani to'sib, tog'oraga to'sib o'stirayotgan kelinlarimiz ham bor, yo'q emas. Bitta narsa aytmoqchiman, xulosaga o'tishdan oldin hammanglarga, hammanglar o'g'il tarbiya qilyapsizlar, qiz tarbiya qilyapsizlar yoki tarbiyalayotganlar bor. O'zimizdan hamma narsani to'g'rilaylik. O'zimiz tarbiyalayotgan qizlarimizni o'sha eng og'ir vaziyatlarga loyiq topaylik, komfort bo'lsa yana mazza qilib yashaydi. O'g'illarimizni ham erkak qilib tarbiyalaylik. Qanaqa qilib sokpa berar ekan, qanaqasi shuna berar ekan, mas. Qani fikrim. Shunda to'g'ri bo'ladi degan fikrim. Erkak tarbiyalaylik. Endi jamiyat ketishyapti. Oiladagi kuyov deymizmi, o'g'il deymizmi, qaynata deymizmi, oilaning ustuni bo'lgan erkaklar tarozining ustuni bo'lsa-da turmush o'rtog'i va qaynona ikki pallasi bo'lsa,
mana shu tarozining ikki pallasini teng ushlay oladigan erkak o'g'lonlar ko'paysa, menimcha umuman ajrimlar bo'lmaydi deb o'ylayman. Hammamiz rolimizni joyida chiroyli ijro etsak, hech qachon konflikt bo'lmaydi. O'lim xalqimizda bemaslahat, to'y maslahat bilan bo'ladigan naql bor. Iltimos qilgan bo'lardim, qaynonalarga qo'shtirroq ijidigi, erini hurmat qilsa, nikoh nimagaligini tushunib, keyin uylantirsa o'g'lini. Nikohda odamga sajda qildirish mumkin emas degan so'zlarni yaxshilab tushunib o'tirsa eri, erkakli erkak bo'lsa-da, uylanishdan oldin nikohda qabul qildim deganda nimani qabul qilayotganini tushuntirib olsa-da, e'tiqodini mustahkamlasa, maqsad muhokama hali aytganlardek institutlarini opamiz aytdilar-ku, institutlarni oila institutlarini ochib, shuni televizorda ko'proq shu narsa to'g'risida o'sha qiziq seriallarning orasiga kirib, kakringlar erkinami tarzidami qo'shib qo'yishdi maqsad muhokama bo'lgan bo'lsa. Mirzo Bedilning bir ajoyib gapi bor. Avval g'ishtin qiyshiq qo'ysa me'mor yulduzga yetsa ham qular bu devor deydi. Oilani poydevorini chiroyli qurish o'rganishimiz kerak. Hamma narsa o'sha o'y, fikr, maqsadlarni, niyatlarni chiroyli bo'lishida. Agar chiroyli maqsadlar bilan oila qurildimi, u hech qachon ag'darilmaydi ham, buzilmaydi ham, to'kilib ham ketmaydi. Dasturxon atrofida oilalar yig'ilsa, o'sha farzandlarni bugungi ishi vazifalari bo'ladi hammasini. Biz shunaqa tarbiya qilganmiz-da bolalarni deb. O'shalar bilan qiziqsangiz, inekin shu o'g'il bolani nima qivat tarbiya berayotganda tarbiya baribir uydan boshlanadi, oiladan. Shu bolani mehnat ko'rsatish kerak. Bozorga borib ke, magazinga borib ke, chiqimini qolganini olib kelgin, mana shundan keyin bola o'zini tutib oladi. Mana men bolalarim ham o'zi topib, o'zi o'ylangan. O'ziga qo'yib berganman. Chunki talab qilganman shu narsani. Allohga shukr, hammani ham istardimki oilasi buzilmasin. O'zidan tinsin hammasi, baxtli bo'lsin. Qaynonalarga Alloh inson. Bitta narsa aytib o'taman, men qaynonalar kelin olayotganda bir narsani hisobga olishlarini xohlagan bo'lardim. Ertaga olayotgan kelinlar sizlar uchun bujon deydigan jajjigini navralarni dunyo keltirib beradi. Ular xizmatkor emas. Ularni ustidan hukm yurg'izish, tegirmon toshini yurg'izish shart emas. Kelinlarga o'zi berilgan vazifa onasi tarafdan berilgan bo'ladi qizlik paytida. O'sha vazifasini chiroyli uddalayaptimi? Sizga sog'lom nabirlarni jajji o'sha bujonim, oq bering deydigan nabirlarni tug'ib berishi uchun ularni sog'lom holatini saqlashga harakat qilinglar bo'ldi, boshqa gap yo'q. Bir xalq so'zi bor. Agar soqov xotin olsang, miyang tinch bo'ladi. Agar aqlli xotin olsang, farzandlaringni kelajagi buyuk bo'ladi deyishadi. Men bu fikrga qo'shilaman. Hurmatli qaynonalar, siz kelin olayotganingizda uyingizga faqatgina tozalik ishlarini qiladigan, faqatgina ertayu kech sizdan hol ahvol so'raydigan inson olib kelmayapsiz. Siz o'z avlodingizni tarbiyalovchi, uni davomchisini, qizingizni uyiga olib kelyapsiz. Shunga qarab keliningizga chiroyli muomala qiling, chunki ertangi avlodlaringiz qanday bo'lishi bu sizga bog'liq. Ya'ni hozir yarimchi bir narsa aytaman. Jannatda shunday taxtaravon bor ekan, ikki tomonida. Bir tomoni yaxshi qaynonalar uchun, bir tomoni yaxshi kelinlar uchun ekan. Hamon egasi topilmagan ekan. O'zbeklardan qaynona, o'zbeklardan kelin yaxshiligicha o'sha taxtlarni egasi bo'lsin. Yoshlar kanali Rostrating televizion shousida omon bo'ling. Salomat bo'ling.